Yo, asta, asta, asta. Mani baxtim ochilganki, Xudoga shukur. E, baxtingiz yo'q, biz eshikni yoping. Ey jo'ra. Bitta narsani bilib qo'y, to'ydan keyin qoning chiqib ketadi. Ya, bo'lmagan gap, mani qonim chiqmaydi. Ko'rasan-da. Ko'ramiz. Bo'lak, ketaylik, bo'layotganini ko'raylik. Uylanish mazza ekan-ku. Ha o'g'lim, ha qora nima deyapti qora? Ha 5 ta pressni bitta qilibsan-ku. E, bu qorin emas, dada. Qorin, qorin bolam, mana o'zi qorin qo'yishni ham boshlabsan. Man ham uylanganimda qo'yganman shunaqa. Kechasi bilan uyqu bo'lmadi. Buni qornimda joy osilib yotibdi. Qornim yo'q ya. Ana kengurini qoniga o'xshab osilib yotibdi. Yeyilsin ey, go'shtingni bir jiyin. Voy, men ham qo'rinchasiga boshimni qo'ysam-da. Nimaga? Yostiqcha yuvish qilib turibdi. Boyxon. Qornim yo'q mana, bor ishingni qil. A. Qornim yo'q mana. Voy tavba qildim. Voy tavba. Ha, xola, tinchlikmi? Ha, qurib ketmagur. Man sani qoningni ko'rib, hokim buva kelyaptimi deb o'ylabman. E, nima deyapsiz? Mani qornim yo'q. A. Ha, bu nima? Bu press, siz tushunmaysiz buni. Hay, pressing qurmasin sani. Oo, Boburjon, yangilik kelinda emas, sanda bo'ldimi deyman, ha? Nimaga unday deyapsan? A, qorinchani aytamanda, necha oylik bo'ldi? Ko'raman. Qornim prosta dam bo'lgan. Bobur! Ey Bobur! Yana o'rtog'im keldi, mani yo'q deb qo'y. Assalomu alaykum, Bobur akam yo'q edilar. E, ana qoni chiqib turibdi-ku. Ha, nima? Men senga aytganmidim qorning chiqadi deb. A, chiqar ekanda onasini ham sen. Nimadan chiqadi bu? Gormonalnimi? Ye dada, Talat bolam. ukajon yaxshimisan? Aka, bolam eshik. Shu ukang Toshkentda bir hafta saniga turib tursin. Men onang bilan bir hafta dam olishga borib kelay bolam. Mayli, mayli dada. Bo'pti, o'zingni qishloqqa salom ayting dada. Bo'ldi, men bir hafta. Ukajon, uyqung kelgan bo'lsa, man xonachaga kirib uxlasang bo'ladi. Biz yangang bilan spalniyada uxlaymiz. Yo'q. Alo dada. Akam bilan kelinim spalniyada yotar ekanman, anu katakchada kichkina xonachasida. Ha, endi shuni ham aytasanmi? Sharoiti yaxshi u xonani ham. Endi bir og'iz aytay. Ani pishak boqardi-yu, o'sha yerda yotaman ekanda. Pishak boqmaymiz, yaxshi xona u. Dadam bir og'iz aytgin degan, shuning uchun aytyapman. Chiroylisan mani jonim. Dada, bu akam biron marta oyimga tilla uzuk berganmi? Bu xotin xulis xotinchasiga Cartier tilla uzuk beryapti. Ha, ko'zim bilan ko'rdim Cartierniki. Xo'p, dada, oyligimni olishim bilan sraz pul jo'nataman. Hozir o'zimda ham yo'qda, oyligimni kutib o'tiribman. Aya, dadamga ayting, ishonmasin. Kecha 100 oylik olgan, xotinchasi charaqlab sanab o'tirganini ko'rgandim. Juda yomon bo'lyapti buningiz, aya. Dada, ani o'g'ilchangiz bilan keliningiz borku, fason bo'lib kiyim olib, ana humo qushi borku, Yangi O'zbekiston bog'iga kelishgan. Nimaga kelganini hozir bilib sizga aytaman, dada. Ey, jirtillab o'llaring. Dada, men bildim akam nima uchun Yangi O'zbekiston bog'iga kelganini. 19-aprel kuni ayam yaxshi ko'radigan anaqa K-poperlar borku, patsap, patsap, o'shanaqa qo'shiq aytadiganlar konsert berar ekan. 20-aprel kuni siz yaxshi ko'rgan ani borku, gitara, gitara, ha, Mirjalol Ne'matov o'sha konsert berar ekan. Mana shu o'g'lingiz sizni bir marta Toshkentda konsertga olib kirdimi? Olib kirmaydi, dada. A, bu xotin quli-ku. Dada, ana qishloqdagi uyni kadastrini menga o'tkazing. Xo'p, sizni yaxshi ko'raman, dadajon, I love you. Dada, kechki soat 1, ana ikkalasi xingillab spaniga kirib ketishdi. Nima qilishayotganini ko'rib aytaymi? Ha, bilasizmi nima qilishayotganini? Ya, bo'ldi, bo'ldi. Ey, kallamga kelmabdi. Ha. Lekin kelinim kecha shunday ayamni yomonladi, ayasiga telefon qilib. Hamma ayb bilmagan ekanmiz bu kelin, dada.